Hop, akalar, xudo xohlasa, sizlar uchun Jiguli qatorga ham yetib keldik, Nexia'ni olib. Akalar, videomiz manfaatli bo'ladigan bo'lsa, bitta laykni bosib ketamiz. Arzon TVga albatta obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz, akalar. Videomizni, xudo xohlasa, birinchi Jigulimizdan boshlaymiz. Yili nechi dedingiz, tog'a? 84-yil, akalar. Ana, led faralar qo'yib qo'yibsiz. Mana, akalar. Полный Jiguli, ishqibozlari bo'lsa, срочно sotiladi mashina. Barlari bor, magnitofonlar, Pioneer magnitofonlarda, akalar, telefon поставка. Вообще. Mashina полный краска emas, et-betda пятно chalari bor xolos. To'g'rimi, tog'a? Mana, akalar. Oho, orqasiga subwoofer jinnisidan qo'yasiz, a, tog'a? Mana, akalar. Sony subwooferlardan полный yo'qlari mana. Uncha-muncha Jigulida mana shu ремень taqiydigan yo'q, ana ручной ga bunday qilib turib qadab olishadi. Полный, akalar. Xudo xohlasa. Домкрат, 33-yilgacha metan gazi bor. Benzin yuradimi? Benzinda yuribdi hozir. Запаска larigacha bor, mana, akalar. Bor mehringizni mashinaga bergansiz ekanda, tog'a. Motorlari 213. Motorlari 213 motorda. Eng kuchli motor. Mana, eng kuchlisida. Hali bossa tortadiganidan-da. Задний мост lar ovozi bormi? Yangi qo'yilgan. 2 million. Yangi задний мост lar qo'yib qo'yibsiz. Полный bor расход ni shunga qilishibdi, bor mehri shunga berishsiz-da. Matiz vakuum, akalar. Matiz tormozi umuman juda чётко bo'ladi. Buniki ham xuddi shunaqa. Damas benzin nasos. Damas benzin nasos, akalar, mana. Suv sepadiganlar ham ishlaydi. Suv sepadiganlargacha ishlaydi, akalar, mana. Bunaqasi bo'lmagan, xudo xohlasa, Qo'qon moshina bozorida. Ballonlari yangi. Qanchaga beraverasiz endi bizni obunachilarimizga? 2 million. 2000 dollar tushib berasizmi yo bo'lishimi? Savdosi bor ozgina. Bir yarimlarga bitib qoladimi? Yo'q. Ha, bering bizni obunachilarga, mazza, men sizni duo qilib. 7 millionga motor qo'ygan. Yangi motor, yangi 7 million. Ha, endi, tog'a, buni mana 7 millionga motor, akalar. 2 millionga задний мост qo'ygan. 2 millionga задний мост. O'sha yig'ib qo'yibsizda taka qilib, ha. 84. Генеральный bo'ladimi, tog'a? Оформление kelishilgan holda оформление bo'ladi. Kelishilgan holda endi. Оформление bo'ladi. Оформление bo'ladi. Puldan tushib berasiz. Ana shunga qarab. Shunda men yordam qilaman. Ana shundan yordam qilasiz. Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa, demak, ana shundan yordam bo'ladi, sizlarga оформление bo'ladi. Endi документ dan оформление bo'lsa, muammosi bo'lmaydi. Bo'ldi. Telefon nomer, tog'a? Qani? 99ning 90 90lik 210 86 14 nomerlarga murojaat qilsalar, xudo xohlasa, kelishtirib berishadi, akalar. Mana, akalar. Yil nechi buni, aka? Buni yili 87. Olamizmi? Assalomu alaykum. Obunachilar. Ha, tushunsiz. 87-yil. Mana, akalar. LED faralar qo'yib qo'yishgan. Bu 50 генеральный bo'ladimi? 06 ga, mana, akalar. 006. Mana shu jinni nomerlar ham o'ziga yarasha bitta tema bo'lyapti. Lasetti sizni, akalar. Malibu bar, akalar. Magnitofon ko'rib turibsizlar. Ideal. Telefon поставка, akalar. Evakor polik. Mana. Akalar. To'rtta yangi ballonlar qo'yib qo'yishdi. Mana, akalar. Motorlarida ish yo'q, xudo xohlasa. Ya, motor zo'r. Задний мост i? Paq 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 qiladimi ham? Mashinani holati yaxshi, ideal holatda turibdi. Qarang, elektron ko'tarib tushadi. Signallar Lacetti. Oh, oh. Mana. Pioneer original magnitofon, Pioneer. A, u Lacettida ham bunaqa tez tushib chiqmaydi-yu aynagi. Lacettida ham u tez tushib, tez chiqmaydi u aynaklari. Akalar, shu jinni qilib qo'yishdi mashinani. A, bag'da полный kiyimlar. Mashina propandami, aka, nimada? Gazdami? Aka, gaz, benzin, propan, Gazga ruxsati bor ekan. Gazga ruxsat bor, ammo benzinda yurib turibdi mashina. Ha, срок o'tgan, olib tashlangan. Ha, срок o'tgan. Endi bitta рабочий bo'lsa ham qo'yib olishsa, o'zlariga yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi. Краска si qanaqa? Краска lar сцепление. Освежить bo'lib. Butun. Aha, motor ходовой коробка sida ishi yo'q. Блокировка, задний мост qo'yilgan. Aha. Drift qilaveradi. Drift qilaveradi, ha? Albatta. Tindirmasdan. Ko'chasini drift qilaveradi. Qanchaga berib yuborasiz, aka? Bizni obunachilarimizga. Siz obunachilaringizga реально chiqqan 1400 ga beraman. 1400 ga. Генеральный si bo'ladi. 50 bo'lsa ham, akalar, nomer. Kanalingiz nomi nima? Arzon TV. Arzon TV. Biz Avto Chempionga ham o'ta obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'ldi, aka. Akam juda shishtirgan, o'zini kanalni ham a'zo qilib ketdi ichida. Olsamiz, akalar. Telefon nomeringiz nechi edi, aka? Telefon nomeringiz? 94 295 02 06 nomerlarga murojaat qilaverasiz. O'zi mashinani yili, nomi 06, akalar. Nomer 06. Akamiz telefon nomerini oxiri ham 06. 006 mashinani nomeri, telefon akamiz telefon raqami ham oxiri 06, akalar, bosamiz. Xudo akalar, 90-yil. Buni nima deydi endi buni? Terashka? Ha, pika. Mask. Gumba. Akalar, gumba deb qo'yishadi. Чехол lari yangi holatlarda turibdi mashinani, akalar. Kamchiliklari yo'q, xudo xohlasa. Polni, akalar, запаска lari tepaga qo'yib qo'yishgan ekan. Bu bagajga ham ruxsatnomasi bo'ladimi buni? Bagajiga? Грузовой, xudo xohlasa, akalar. Mana. Benzinga ham, gazga ham yuradi, metani ham. Benzinga ham, gazga ham, metani ham bor. Motori, задний мост i. Hamma joyi zo'r, bekami kosmos. Nechta tonna ko'taradi bu? Necha yuz kilo? Tog'a? Mana. Полный necha yuz kilo ko'taradi bu? Tochoq. Ha, ko'targancha nima qilaveradi? Ko'taraveradi, ha, bular, ha, российский mashina bosaveradi, akalar. Bosaverasizlar, xudo xohlasa uni. Полный qo'y, mol ketaveradi. O'zi necha tonnadan bosgansiz o'zingiz? Man kiro qilmagan, o'zim molimga yem olib yuraman. Yo'q, ha, bo'ldi. Bo'lmasam, akalar, mashina срочный sotiladi. Mashina Qo'qon mashina bozorida turibdi. Генеральный bo'ladimi? Qayerda mashinasi? Omonbog'da mashinasi, akalar. Qo'qonda mashinasi ekan, to'rtta baloni ham yangi ekan. Qanchaga beraverasiz endi bizni obunachilarimizga? 15 million. 15 million so'mga beriladi. Tushib berasizmi yana? Qayeriga? O'zi 15 millionga bergan yo'q. 15 millionga beraverasiz. Berganingiz yo'q edi, beraverasiz, ha? Bo'ldi. 2 millionga bergan. 22 millionga bermadingiz, ana, akalar. Ko'rib turganlaringda mashinalarning narxi tushyapti. Telefon nomeri, tog'a? 91lik. 91lik. 059. 059. 61 00. 61 00 nomerlarga murojaat qilsalar, xudo xohlasa kelishtirib beriladi. Akalar, mana. Mashina haligi dehqon chaqib aytganda eshak qilib minsa bo'laveradida. Tiniq, akalar. Bosamiz. 89-yil. Xudo xohlasa, akalar, mana. Moskvich. Ashi, краска lari toza, akalar. Просто mana mashtlariga sepilgan xolos. Endi bu turganda chirib qolgan sal. Zanglab qolgani uchun, akalar. Xudo xohlasa, bu qaranglar, signalarni balandligini, barlari, akalar. Mana. Полный. Ha, bu yurgan to'xtab qolganmi yo ishlaydi yurgani? Bu qancha yurgan? 363 ming yurgan ekan, akalar. Документальный propan. Bunaqasi bo'lmagan, akalar, mana. Qo'qon mashina bozori. Yurgani ham boshqalarnikiga qaraganda yangi buni. Yangi. O? Keling, orqasini olma, ключ i bor. Hech kimga berolmaydi, hech kim ocholmaydi o'zim. Yo'q, a? Запаска ключ ham yo'q bor. Akalar, запаска, propan, dokumenti bor, a, propanda. Tiniq dokumenti, Ana, sinagi bor. Tiniq, butun turibdi aylanib. Butun turibdi, akalar. Qo'ygan xolos. Benzinga yuradi? Ha, benzinga. Benzinga yuradi. Qancha so'rayapsiz, aka, buni? 11 million kami bor. Moskvich. Yili necha dedingiz? 89. Endi ana nimalar metallomga olib ketib ekanda buni, ha? Yili yangi ekan u hali. Yosh, yosh bu hali. Hali yosh ekanda. Ana, akalar. 10 guldan bir gul ochilgan mashina deydi-yu. Bizda obunachilarga qancha qilib berasiz? Siz obunachilaringizga shu arzon qilib kelishtirib beraman. Qancha? Telefon qilishaversin. Telefon qilaversin, 500 dollar puli bor ham chiqaveradida. Ha, Qancha? Yo, variantga 10 milliondan beraverasiz. jicha tushib beramiz. 10 milliondan tushib beriladi akalar mana. Telefon nomeringizni bering. Telefon nomeringiz? 94lik 555 37 59. Mana shu jicha рихтовка joyi bor ekan. Endi buni to'g'irlab olsa bo'laveradi akalar. Eski mashina to'g'irlamasa ham bo'laveradi akalar. Bosamiz. Buni endi necha ekan buni? Olamizmi buni ham? 96-yil Volgamidi bu? Volga gaz 29. Gaz 29 akalar. Mana shu mahallamizda bo'lardi. Xuddi shunaqa mana shu ideali bo'lardi akalar. Mana shunga qiziqardim men. Bunday ochib turib. Azizada bu. Akalar, o'nning чехол lari barini qaranglar kattaligini. Puldor akalarimiz bo'ladi-yu, bari shunga ekanda akalar sep. Полный tomlari. Mashinani holati endi yaxshi holatda turibdi. Ko'zipi sal ishi bor ekan-u. O! Aynak ochilib yopilishli elektronika. Uncha muncha mashinada yo'q. Ha, Damazda ham yo'q aynak ochilib yopilishlar. Ana akalar. Endi bu balonlari yaxshi holatda turibdi ekan akalar. Yurib tursa bo'ladi. Bolalar 80% to'g'ri. Ochaylikchi buni. O, mana akalar. Gazlari bor. Benzin yuradimi? Yo'q, endi. To'g'lasa bo'lar ekan, baklar turibdi ekan, mana akalar. Endi ana. To'g'lasa, uh de. Kapotni ham ochaylikchi. Bu tepasiga nimasi bormi? Dokument? Bagajga? Yagan darchaga borib, qo'ysa bo'laveradi. Bastonada 70 mingga. 70 mingga dokument qo'ysa bo'laveradi akalar. Qo'yilgan. Motorlar qilib qo'yilgan. Buni задний мост bo'ladimi, bo'lmaymi? Ha? Задний мост. Bor задний. Задний мост bor. Ovozi, Yo'q. Задний мост da ovozlari yo'q. Qancha so'rayapsiz? Yo 15 million. 10 millionga berasizmi biz nomlashlarimizga? Yo'q, bitta qo'shadi. Ha, bering arzon tibi nomlashlarga. Qancha? Qo'shadi, necha? 15 dan ozgina o'tib beramiz. Qancha endi bu Ходовой bo'lishini ayting tog'a bir. Endi kim uzun o'zi kesgan agar. Bozor endi qilishaveradi xudo xohlasa. Akalar kelsalaring, tog'amizni qo'lini siltab siltab savdosini qilsalaring berishaveradi xudo xohlasa. Генеральный bo'ladimi? Xohlasa gey, xohlasa aparmayman. Afarini qolsa yana ham o'zlariga yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Endi genam chiqaveradi ammo. Ha. Yili necha dedingiz? 96 yil. 96. Xohlasa прицеп i bilan beraman. Прицеп i ham bor. Yakka прицеп i bor, 2,5 tonna 3 tonna yuk oladi. U bilan qancha bo'ladi? Ha, u bilan 20 million deyapmiz. 20 million. Mashinani o'zini xohlasalang, o'zini olib ketinglar, xohlasalang прицеп bilan 20 millionga olib ketinglar. Tayyor ishi bilan ekanda. Tayyor. Bo'ldi. Telefon nomer 95lik 95lik 072 072 67 77. 67 77 nomerlarga murojaat qilaverasizlar akalar. Bosamiz. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Xudo xohlasa 94-yil. Buni nomi nima deydi? 24 29 24. Ana. Akalar. Fonni tog'amiz uxlayotgan ekan ichida. Ana. Ideal ekanda bu, ha? Ana akalar. Xudo xohlasa bu ana oq ham emas rangi. Qora ham emas akalar. Kulrang. Salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Mana mana. Akalar чехол lari. Salon yotavering tog'a. Ana. Полный. Akalar. Mana. Kimdan? Uxlashyapti-yu. Mana. Akalar. O'zingiz so'rab berasiz, endi o'zingiz so'rab berasiz. Ochaylikchi buni. Qanday ochiladi bu? Ana akalar. Полный gazlari bor. Benzin yurmagan. Benzinga yuradi, benzinda yuribdi hozir. Qayerda baki? Bu yerda bo'ladi-yu baki. Yo boshqa joyga Yo'q, 60 ta oladi bu bak. Yo'q, ha? Tagida bo'ladi. Tagida bo'ladimi bular baki? Ha, nimaniki yonda ekanda, o'shaning uchun. Uniki Jiguli qo'yilgan ekan-da. Ha. Bu ballonlari ham yangi holatda turibdi ekan. Oldin ochaylikchi buni. O Moskva shtatida turadi. U bo'lmaydi. Tog'a oldin ochib yuboring. Uxlashadi ekan, ha. Qanchaga beraverasizlar tog'a buni? Ha. 2,5 deyapti, kami bor. Задний мост motor ходовой коробка si? Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'g'i zo'r. Qayerda mashinasi? Bu yangi qo'rg'onni mashinasi. Qanchaga beraverasiz? 2,5 kami bor, kelishamiz. 2,5 kam bor. Kelsa bo'ladi. 1800 larga bitib oladimi? Yo'q, 2 bo'lsa berib. Ha, bering 200 dollar yana. 2000 bo'lsa berilar ekan, xudo xohlasa akalar, kelaverasizlar, aloqaga chiqib. Telefon nomerlaringiz? 94. 94lik 449. 449 59. 59 39. 39 nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Bosamiz. Motor ходовой коробка, задний мост, umuman ishi yo'q. Краска si полный bo'lsa kerak, a? Краска yo'q ekan, родной ekan, akalar, mashina. Demoqchimanki, hozir. Bo'ldi, tog'a. Buni yili nechi ekan, aka? Yili nechi buni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yutib olamizmi? Olib ketishdi-yu, qaysi kelmadi sizniki? Arzon tubi. Qayerda ko'radi? Akalar, videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, akalar, bitta laykni bosib ketamiz. Arzon tubiga obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Ha, akalar, videoni oxirigacha ko'rganlarga adushi rahmat. Akalar, komment yozib qo'yinglar, qanaqa mashina ko'rsataylik yana. Bosamiz endi, akalar.